الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله عز اسمه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والفجر وليال عشر صدق الله العظيم. Hurmatli aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taologa hamdlar bo'lsin. Yuqorida o'qilgan oyatda Alloh subhanahu va taolo fajr, ya'ni bomdod namozining vaqtisiga qasam ichib va so'ng Alloh taolo aytayapti: "Va layalin ashr", 10 kechaga qasam deb Alloh taolo marhamat qilib aytayapti. Jumhur ulamolar, ya'ni tafsir ulamolarining ko'pchiligining fikri bo'yicha bu layalin ashr, ya'ni 10 kecha, bu Zulhijja oyining boshidagi 10 kecha. Ya'ni Zulhijja oyining boshidagi 10 kecha boshqa kechalarga qaraganda fazilatli, boshqa kechalarga qaraganda yanada darajasi ulug' bo'lgan kunlar bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarida marhamat qilib aytadi: "Ma min amalin ya'malu ibn Adam", inson odam bolasi bajargan amallarning eng afzali, eng mahbubi Alloh subhanahu va taologa Zulhijjaning 10 kunida qilingan amal dedi. Ya'ni Zulhijja oyining 1-kunidan boshlab 10-kunigacha, Qurbon hayitigacha kim yaxshi amallarni qiladigan bo'lsa, savob ishlarni qiladigan bo'lsa, u insonning qilgan ibodatlari boshqa kunda qilingan ibodatlar va amallardan afzal bo'lib hisoblanadi. Va o'sha nafil ibodatlarning biri roza tutishlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zi ham Zulhijjaning 10 kunida roza tutgan va boshqa ummatlarni ham roza tutishga targ'ib bergan. Shuning uchun azizlar, har birimiz harakat qilib, Zulhijja oyini bir g'animat sezib va bu kunlarda yaxshi amallarni qilib, ibodatlarni, nafil sadaqa va rozalarni tutib o'tishga harakat qilaylik. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.